Assalomu alaykum, Arzinjon Ruvana YouTube'dagi obunachilar. Obunachilar, Namangan Shohidon mol bozoridan video съёмка larimiz bo'lyapti. Meni omag'ina joniki, meni omag'im. Nechi pul bo'ldi, tog'a? Meni omag'im, qo'y omag'im. Qancha bo'ldi? 22,5 million bo'libdi. Obunachilar, barakasi bersin. Qanchadan bo'ldi, aka, bular? Narxini bilishimiz ekan. Nechi pul bo'ldi, aka, Xunajon? Bu ketdimi? Narxini bilishimiz ekan. Nechi puldan bo'ldi? 2 milliondan bo'libdi. Obunachilar, barakasi bersin. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib tursalar, hamma olingan va sotilgan mollarning narxini bilamiz. Nechi pul bo'ldi, aka, buqa? 16,5 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Bo'ylari 1.15 avval kelar. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'ldi? Cholnikini bunga qo'sh. Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Tog'a, qancha bo'ldi? Narxini bilsak ekan. Nechi puldan bo'ldi, aka? 4 milliondan bo'ldi. Obunachilar, barakasini bersin. Ulug' aka, qancha bo'ldi? 23, 23. 23 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Bu qo'yaga. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'ldi? Aka, nechi pul bo'ldi, Avlikol? 45 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Hoji tog'a, qancha bo'ldi? 22,5. Necha oylik bo'g'oz? 6 oy. 6 oylik bo'g'oz 22 million 500 ming bo'ldi. Obunachilar, barakasini bersin. Aka, bu qocha qancha bo'ldi? Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi? 17 million so'm bo'libdi. Obunachilar, xunojon barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Qancha bo'ldi endi bunisi? 72 ming. 72 mingdan yettasimi? Nechi pul bo'ldi, aka, buqa? Narxini bilishmas ekan, toprak. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, to'ychoq nechi pul bo'libdi? Narxini bilishmas ekan. Keyingilarni ko'rsatamiz. Like bosib turinglar, obunachilar. Aka, qancha bo'ldi? Nechi pul bo'ldi? Nechi pul bo'ldi, aka, bu? 41 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Qancha bo'ldi, sigir? Narxini bilishmas ekan. Nechi pul bo'ldi? Obunachilar, yomon ekan mana qarang. Yangilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'libdi? Nechi puldan qaytdi? 21 million so'mdan, obunachilar, 29 milliondan qaytdi. Obunachilar, bolasi xunojin ekan. Yangilarni ko'rsatamiz. Nechi pul bo'ldi, aka, qo'chqor? 6 million so'm bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Yangilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'libdi? 30 million bo'libdi. Aka, qancha bo'libdi? 30 million so'mdan bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'libdi? 16 million so'm 300 ming. Nechi pul bo'ldi, aka, simenta? 17 milliondan qaytibdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Nechi pul bo'ldi, aka? Narxini bilishmas ekan, keyingilarni ko'rsatamiz. 33 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini. Nechi pul bo'ldi, aka? Narxini bilishmas ekan. Lekin o birinchidagi 33 million bo'libdi. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? 23 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi, aka, buqa? 16 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Qancha bo'ldi? 16 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Aka, qancha bo'libdi? Qancha bo'libdi? Narxini bilishmas ekan, keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'libdi? Narxini bilishmas ekan. Aka, qancha bo'libdi sigir? 16 million. Necha oylik bo'g'oz? 4 oylik bo'g'oz, aka. Nechi puldan bo'ldi, aka? 40 million 400, 10 million so'mdan. Obunachilar, barakasini bersin. Bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Aka, qancha bo'libdi? Och. 73 millionga berilmabdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. 20 million bo'libdi. 4 oylik bo'g'oz. Obunachilar, barakasini bersin. Qancha bo'ldi, aka, shved? Narxini bilishmas ekan. Soni bo'ldi. Aka, qancha? O, obunachilar, yomon ekan. 52 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Qancha bo'ldi? 23 million 100 ming bo'libdi. Nechi pul bor? 1 million 200 ming. 21 million 200 ming bo'libdi. Nechi pul bo'ldi? 24 million, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, yana bola qancha bo'ldi? 35 million bo'libdi. Obunachilar, barakasini bersin. Keyingilarni ko'rsatamiz. Aka, qancha bo'ldi? 34,5 million. 34,5 million. Necha oylik bo'g'oz? 7,5 oylik. Obunachilar, barakasini bersin. Hammani chorvasiga Alloh barakasini bersin deya biz videolarimizni tugatdik. Birinchi qismi profilda o'tib bemalol ko'rishingiz mumkin.